Adamlu asli Tayvandan. Xorijiy davlatda yashab ko'rish orzuim edi, deydi u. 6 oy oldin shunday imkoniyat paydo bo'ldi. Kompaniyamiz ishchilarini AQShga jo'natayotgan edi. Ro'yxatga yozildim, deydi u. Adam Tayvanda yarim o'tkazgichlar ishlab chiqaruvchi TSMC korxonasida ishlaydi. Bu sohadagi eng yirik kompaniyalardan biri. TSMC o'z filialini ishga tushirishga tayyorgarlik doirasida yuzlab mutaxassislarni Arizonaga olib kelgan. Har kuni turli ishlar bilan bandmiz. Tayvanda katta miqdorda chiplar ishlab chiqarar edik. E'tiborimiz mana shu jarayonda edi. Hozir Amerikadamiz, lekin bu mamlakatdagi zavodimiz hali ochilmagan. O'rganish jarayonidamiz, deydi Adam. Mikrosxema texnologiyasini boshqa davlatlarga eksport qilish o'rniga bu sohani AQShning o'zida rivojlantirish maqsad qilingan. Phoenix shahridagi zavod ishga tushgach, ishchi kuchi ham amerikaliklar, ham Tayvan fuqarolaridan iborat bo'ladi. Xitoy tilida gaplashishga odatlanganmiz, endi esa ingliz tilida so'zlashishga ham to'g'ri keladi. Bu harakat talab qiladi, deydi suhbatdosh. Julisan boshqa yurtda yashash qiyinchiliklarini o'z boshidan o'tkazgan. U Phoenixdagi Baptistlar cherkovida ingliz tilidan dars beradi. TSMC zavodida ishlash Amerikadagi boshqa kompaniyalarda ishlashdan farqli. Siz tayvanlik bo'lasizmi yoki amerikalik ishchi, hamma o'ziga xos qiyinchilik bilan yuzlashadi. Til, madaniyat va turmush tarzidagi farqlarga ko'nikish kerak, deydi Sam. Cherkov pastori Michael Lin Tayvandan kelgan mutaxassislarning rafiqalari uchun ingliz tili va madaniyat kurslarini yo'lga qo'ydi. Musofirlik nimaligini bilaman. Odamlar bir-birini tushunsa, to'siqlarsiz muloqot qila oladi, deydi. Bu kursdan keyin Phoenix aholisining nutqi, madaniy tadbirlari, bayramlari bilan tanishgan bo'laman. Mana shular haqida ko'proq o'rganishni xohlardim, deydi Nigyok Finchu. Tayvanlik mutaxassislar olib kelingani Phoenix shahrining bu qismida bizneslarni ham jonlantirdi. Bo'sh kvartiralar odamlar bilan to'ldi. Shu rayondagi kvartiralar joylashgan bir necha majmuani ijaraga olishdi. Bu albatta biznesimiz uchun yaxshi. Mijozlar ko'paydi. Hozir bandmiz, deydi restoran xodimi Austin Calderon. Adam Lu ishdan tashqari paytda biroz zerikayotganini aytadi. Dam olish kunlari sayohatga chiqadi. Qayerga bormayin, ajoyib manzara. Tayvanda buni ko'ra olmayman. Arizonadagi zavod 2024-yilda ishga tushishi rejalangan edi, ammo malakali mutaxassislar yetishmayotgani bois buni 2025-yilgacha kechiktirishini e'lon qilgan. Elizabet Li, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.